O'zingiz mining dedilar. Yo'q, yo'q desam ham, yo'q, yo'q deyaptilarda. Ha, qaynotangiz aytgan bo'lsalar, mining, kuyov. Bekor ham turibdi. Benzin bormi? Bor. Bobur aka, bu safar dadam tushingizga kirsalar, so'rangchi, трудовой im qayerga qo'yibdilar. So'rayman albatta. Dadam, a, dadam. Kalit qayerda? Uyda. Bor ana 3100. Qo'lingni tort, 4000dan kami yo'q. 3200 mana. Ha, bor. Demak, Bozorga yo'q. bor, nima? Qaynotangiz mashinasini sotyapsizmi? Onajon. Kecha rahmatli qaynotam yana tushimga kirdilar. Kuyov, Matizni sotib yuboring, bexosiyat moshin bu dedi. Pulni hech kimga bermang dedi. Ha, bexosiyat bo'lsa kerak yo'q mashina. Voy, unday degan bo'lsa, mayli, soting. Dadasi, bu safar dadam tushingizga kirsalar, so'rangchi, ingichka зарядчик ni qayerga qo'yibdilar. Qurbaqachaga qo'yib tur, so'rayman. Ey bobka, nima o'tiribsan, yur choyxonaga. Qanchadan tushyapti? 200 mingdan. Bu safar tushimga yig'lab kirdilar qaynotam. Nima dedilar? Ko'rpachani tagida pul bormi? Ha, bor. O'shanda 200 ming berasiz ekan, ehsonlik qilishim kerak ekan. E, men chalpak qilmoqchi edim-ku. Ya, chalpak qilmang. Ehsonlikka прямой bo'lar ekan-ku. Nega qaynotam aynan meni tanladi, ha, onajon? Olib chiqing, olib chiqing. Yo tavba qildim. Gelikmi bu? Ha, Muzrab. Yangi traktor oldingmi? Qayerdan olding buni? Traktor bor o'zida. Yo, puling yo'q edi, qanday olding sen? Pulingga o'lish shart emas, lizingga ham beradi ular. Ishing bir kunda hal bo'ladi, olib chiqib ketasan bir kunda. Buni ichini gelik qilganmisan? Tonirovkasi ham bormi? Конечно, o'zlarining traktor servislari bor, o'zing xohlaganingdek tuning qilib berishadi. Xohlasang eski traktoringni ham chotki qilib olib chiqib ketasan. Давай. Eh, faryod, faryod. Yana kirdilarmi? Kirdilar. Qoq обед da hozir bir soat oldin kirdilar. Jahllari chiqqan. Nima dedilar? Traktor bor o'zidan, traktor oling, fermer bo'ling deyaptilar. E, sizni pulingiz yo'q-ku. Mana ham shuni aytdim. Uyni soting deyapti. Mana shu uyni sotingda puliga traktor oling, onasini emsin deyaptilar. Ha, yaxshi, lekin kadastrni qaynotangiz biladi. Bir so'rab ko'rmaysizmi? Sizlar nimani bilasizlar, ha? Hamma narsani qaynota biladi. Ammo qanday so'rayman, xijolat bo'laman ha. Dadasi, dadam tushingizga kirsalar, so'rangchi, shashlik disklarini qayerga tashlab ketibdilar. To'poy. Ingichka зарядчик qayerga ekan?